بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حقيقة bugünkü günde pandemiya kunlarida bu vabo kelgan davrda mu'min musulmonlarning ichidan xalqimizning ichida juda ham ko'pchilik bu kasallik bilan kasallanishlari hali ham davom etib turibdi. Ba'zi bir kishilarimiz bu kasallikning asoratidan vafot etganlari ham bor. Buni mahallada, atrofimizdagi yori do'stlarimizda, tanish bilishlarimizning ichidagi vafotlardan bilib turibmiz. Kunda shu borada bir xabarni albatta quloqimizga kiradi. Palonchi mana shu ma'noda vafot etibdi deb. Haqiqatda bu bizni qayg'uga soladigan narsa. Xalqimizning ichidagi sara insonlarni ham bu olib ketyapti. Olimlarni, katta-katta doktorlarni, qaysi bir sohaning mutaxassislarini ham bu kasallik olib ketyapti. Alloh taolodan barchalariga rahmat so'raymiz. Alloh ularning oxiratlarini obod qilsin. Hammalarini o'zini huzurida shahidlar qatorida qabul aylasin. Ularga shahidlarning muomalasini qilsin. Gunohlarini mag'firat qilsin. Savol bergan kishi o'zlarini otalari haqida so'raganlar. Albatta bu savol bergan kishining otalaridan tashqari bugungi kunda atrofimizda vafot etib turgan mu'min musulmonlardan juda ham ko'pchiliklarini qiziqtirgan savol bo'lsa kerak. Yaqinlari vafot etganlarni. U ham bo'lsa shuki payg'ambar alayhisolatu vasallamni vabo deb ataladigan ommaviy kasalliklar haqida aytilgan hadislari bor. U zot sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Inna hazal vaba'a rijzun ahlakallohu bihi al-umama qablakum." Bu vabo oldingi ummatlarni Alloh taolo u bilan halok etgan. Mana shu tufayli qanchadan qancha ummatlarni Alloh taolo vabo bilan o'ldirgan, halok qilgan, yo'q qilgan. Bu vabo har zamonda kelib ketib turuvchi narsa. Biror bir qavmning ichiga vabo kelsa, u yerga kirmang. Mabodo u yerda bo'lsangiz, tashqariga chiqmang deb O'zot sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar. Demak, vaboni oldingi ummatlarga Alloh taolo halokat qilib yuborgan bo'lsa, biz Muhammad alayhisolatu vasallamning qavmlariga, ummatlariga buni agar chora tadbirlarini ko'rganimizdan keyin Alloh taoloning rahmati bo'ladi. Allohdan umidvorlik bo'ladi. U ham bo'lsa, mana shu vaboda vafot etganlarning Allohning huzurida shahidlarning qatorida bo'lishlariga umidvorlik bo'ladi. Allohdan so'raymiz mana shu ma'noda. Lekin albatta har qanday kasallik, har qanday mashaqqat, har qanday qiyinchilik hadisda payg'ambarlar sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi. Insonning badaniga yetgan har qanday mashaqqat va qiyinchilik uning gunohlariga kafforat bo'ladi degan hadislaridan kelib chiqib aytamizki, inshaalloh bu vaboda kasallanganlar, kasallik tufayli vafot etganlar ham gunohlariga kafforat bo'ladigan kasallik sabablarini boshlaridan o'tkazgan bo'ladilar deb umid qilamiz. Allohu a'lam.